Bu Navbahor. Toshloq tumanida joylashgan mazkur aholi punktida ham kuni kecha yangilanish va yasharish fasli deya ta'rif olgan Navro'z olam kirib kelishi munosabati bilan katta bayram tadbiri tashkil etildi. Navbahor qishlog'i esa Toshloq tumanining eng olis hududi sanaladi. Tuman mutasaddilari aynan shuning uchun ham ommaviy bayram tadbirini mazkur aholi punktida o'tkazishga qaror qilishdi. Tantanalarga esa qishloqning yosh o'qarisi, nuroniy otaxon va onaxonlar, uzoq yaqindan mehmonlar taklif etildilar. Farg'onacha askiya, diltortar kuy qo'shiqlar jaranglada. Toshloq esa bugun jadal rivojlanib borayotgan hudud sanaladi. Oxirgi bir yil davomida sanoat tizimida ko'plab muvaffaqiyatlarga erishildi. Kichik sanoat zonalarida yangi va yangi loyihalar ishga tushirildi. Yangi turdagi mahsulotlar ishlab chiqarilishiga erishildi. Qishloq xo'jaligida ham shunday. Bugun toshloqliklar asosiy qishloq xo'jaligi mahsulotlari paxta va g'alla yetishtirishdan tashqari dehqon hamda tomorqa yer xo'jaliklari faoliyatini ham takomiliga keltirib, yuqori hosil hamda daromad topmoqdalar. Bular haqida bayram tantanalari davomida alohida fikr mulohazalar bildirildi. Albatta, biz mana shu bahor faslini juda ham intiqib kutamizda. Mana qarang, bahor oyidek ochilib turgan qizlarimiz, sumalaklar pishiryapti, ko'k monti, ko'k chuchvaralar pishiryapti. Hamma xursand, hamma shod mana. Shunaqa bayramlar bo'lursin yurtimizda. Yurtimizga shunaqa bayramlar xursandchiliklar yarashadi. Biz ham juda ham xursandmiz. Iloyim yurtimizda hamisha to'ylar, yaxshilik kunlar, bayramlar bo'lsin. Bayram tantanalari davomida milliy estradamiz yulduzlari chiqishlari qishloqdagi opa singillarimizga yanada quvonch bag'ishladi. Bunday quvonch va shodliklar uchun esa ularda ko'plab sabablar topiladi. Oxirgi yillarda xotin-qizlar masalalari davlat siyosatining ustuvor yo'nalishiga aylangan. Ularning ijtimoiy himoyasi, bandligi, ta'lim olishi hamda jamiyatda o'z faolliklarini ko'rsata olishlari uchun shart-sharoit yaratilgan. Xotin-qizlarimizga, ayollarimizga berayotgan imkoniyatlardan foydalanib, mana ham o'qib, ham ishlayapmiz. Ayollar nomidan men alohida rahmat aytaman. Men 29-chi maktabgacha ta'lim tashkilotida tarbiyachi bo'lib ishlayman hamda Farg'ona davlat universitetining sirtqi bo'limiga bu yil 1-chi kurs bo'lib kirdim. O'zimiz sohamda, maktabgacha ta'lim sohamda ishlab boryapman. Ham oilam, ham ishim, ham o'qishim, masalan, oldingi davrlarda yetmagan niyatlarimizga yoshimiz kattaroq bo'lganda ham yetyapmiz. Bundan juda ham xursandmiz. Toshloqdagi Navro'z bayrami tadbirlari esa tumanning barcha aholi o'rimlarida, xususan korxona va tashkilotlarda ham davom etmoqda. Masalan, Farg'ona politexnika instituti qoshidagi Toshloq texnik xizmat ko'rsatish texnikumi pedagogik jamoasi hamda o'quvchi yoshlari ham uni keng nishonlashdi. Avvalambor sumalak tayyorlandi, osh tanlovi va boshqa ko'klam taomlari tayyorlash bo'yicha bellashuvlar o'tkazildi. Navro'z bu biz uchun o'tmish bilan bog'lab turuvchi bir ko'prik. Aytish kerak, o'rta maxsus ta'lim tizimidagi olib borilgan islohotlar samarasi o'laroq joriy o'quv yili yakuni bilan texnikumlar bitiruvchilari oliy ta'limga test sinovlarisiz suhbat asosida qabul qilinadilar. O'z-o'zidan texnikumlar pedagogik jamoasi oldiga bu jarayon katta mas'uliyat yuklaydi. Ya'ni bitiruvchilarni zamonaviy kasb egalari tariqasida tarbiyalash barobarida milliy urf-odatlarimiz hamda qadriyatlarimizga hurmat ruhida ta'lim berish muhim, deydi Toshloq texnik xizmat ko'rsatish texnikumi direktori Muhiddin G'ofurov. O'smani qo'y, o'zingga isiriqni sol. Navro'z bayramlari esa Farg'ona viloyatining barcha shahar va tumanlarida tashkil etilmoqda. Jumladan Oltiariq ahli ham yangi kun shodiyonasini xursandchilik va o'yin-kulgi bilan qarshi olmoqda. Oy boshidan esa Oltiariq tumani bog' va dalalari qiyg'os gullarga cho'mildi. Bodom gulladi, o'rik kurtak yozdi. Dalada ish qaynadi. Bahor faslining nashidasi bu aslida o'zi. Hafta davomida esa arazlagan qizdek havoga bulutlar ko'rpa tortdi. Yomg'ir shivirladi. Ammo tabiat injiqliklari Navro'z yo'lini to'sa olarmidi? Oltiariq ahli tuman markazidagi shoh ko'cha bo'ylab chodirlar tikdi. Tumandagi barcha mahallalar bayram dasturxoni yozib, bizning dasturxonga marhamat deb tantana qilishdi.
Albatta Navruz dasturxonining shohona taomi sumalak qaynatildi. Dehqonchilik yili jumladan don mol bo'lishini doshqozon atrofidagi duoi fotihalarda yaratgandan so'rashdi. Shuning barobarida palovlar damlandi, o'yin kulgu avjiga chiqib, mahallalarning folklor jamoalari azaliy kuy va qo'shiqlarni ijro etishdi. Navbatdagi manzil esa Qo'shtepa tumanidagi Yangiariq mahalla fuqarolar yig'ini sanaladi. Mazkur aholi o'ramidagilar yoshlarni qo'llab-quvvatlash va faol mahalla yilida uyushqoqlik va hamjihatlikda Navro'z olamni qarshi olmoqdilar. Bugunga qadar mahalla hududida hasharlar o'tkazildi. Hudud qish ichi to'planib qolgan maishiy chiqindilardan tozalandi. O'zgalar ko'magiga muhtoj insonlar holidan xabar olindi. Endi esa navbat Navro'z tantanalarini o'tkazishga yetdi. Endi bizning xalqimiz nihoyatda uyushqoq xalq. Mahalla misol oqsoqol bitta gap gapirsa ommaviy ravishda chiqiladi. Men masalan mana uni munaqilaylik deb oqsoqollar bilan maslahat qiladigan bo'lsam, shuni targ'ib qiladigan bo'lsa, aholi o'sha yo'limizga yuradi. Dehqonchilik desa dehqonchilikka yuradi, tadbir desa tadbirga yuradi. Mana bugun o'zlaring guvoh bo'lib turibsizlar. Ertalab nahorga mahalla erkaklarini kuzatdik. Mana hozir ayollar, maktab bolalarimiz, bog'cha bolalarimiz o'yinkulga o'rjida bo'lyapti mana. Bizga endi bundan ortiq nima keragi bor mana? Markaziy Farg'ona yerlarida joylashgan Qo'shtepa tumani ahli asosan dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Yangi zamon nafasi bilan endi Qo'shtepaga ham sanoat tizimi kirib kelmoqda. Paxta to'qimachilik klasterining turdosh korxonalari safi kengaymoqda. Qo'shtepaliklar yetishtirgan qishloq xo'jalik mahsulotlari endi qo'shilgan qiymat zanjiriga ega bo'lyapti. Ya'ni sanoatni qishloqqa olib kirish barobarida aholi turmush darajasi, ya'ni farovonligiga erishilmoqda. Shuning uchun ham bugun Yangiariq mahallasidagilar Navro'z oyini bugungi va ertangi kunga komil ishonch bilan qarshi olishyapti. Yangiariq mahalla fuqarolar yig'ini raisi boshchiligida jamoatchilarimiz, faollarimiz tashabbuslari bilan kimdir o'zini himmati bilan, kimdir xizmati bilan bugungi bayramni tashkillab, ko'p butun mahallani atrofdan mehmonlarni chorlaganmiz davramizga. Mana bugun ko'tarinki kayfiyatda sumalaklar solinib, dasturxonlarga tarqatilib, xursandchilik kunlar o'tkazyapmiz. Bayram tadbirlari esa Qo'shtepaning G'ishtmon qishlog'ida davom etdi. Bu yerda Navro'z ommaviy sayl ko'rinishida o'tkazildi. Avvalambor turli bahor taomlari, Navro'zga atab tayyorlangan pishiriqlar tortiq qilindi. Turli ko'rgazmalar o'tkazildi. Sho'x yallalar yangradi. Qizlar dutorda bahorni madh etishdi. Bizi o'zimizni azal-azaldan milliy qadriyatlarimizdan biri hisoblanadi. Bu Navro'z bayrami o'zini nomi bilan yasharish, yangilanish bayrami hisoblanadi. To'g'risini aytsam, men o'zim mana shu vatan farzandi sifatida mana shu Navro'z bayramimizni juda ham sog'ingan edim. Albatta, mana shu sog'inch nafaqat menda, balki hamma yurtdoshlarimizda mana shu sog'inchni ko'zlarida ko'rdik. Haqiqatda bugungi bayram umuman oldingilarga ham nisbatan bir boshqacha shukuhda o'tyapti. Hammani, yurtimizni, yurt ahlini, zamin ahlini mana shu Navro'z bayrami bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Sho'x navolar esa Ko'hna Qubbo, Quvaning Shahriston tepaligi yonida Ahmad Farg'oniy haykali poyida jaranglamoqda. Quvaliklar shu kuni yomg'ir yog'ishiga qaramasdan maza qilib xordiq chiqarishdi. Poytaxt shahardan quvaliklarga shodlik ulashish uchun tashrif buyurgan mehmonlar, estrada yulduzlari, mahalliy san'atkorlar kun davomida ularning xizmatlarida bo'lishdi.